Salom do'stlar, bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol ushbu programmani yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham kerakli. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programmani ochganimizdan so'ng mana ikkita bo'limi chiqib kelyapti. Ushbu programma sizga turli videolarni chiroyli ko'rinishga keltirib beradigan programmalardan biri. Ya'niki siz olgan videolarni ham montaj qilib beradi, ham siz video olish jarayonini o'zidayoq har xil effektlarni qo'shib videoga olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir biz sizlar bilan birgalikda o'sha videolarni tahrirlashni ko'rib chiqamiz. Masalan, xohlagan birorta bir videoni olib ko'ramiz. Masalan, mana bu videoni tasdiqlashni bosamiz. Mana bosganimizdan so'ng pastki qismida juda ko'plab funksiyalari bor. Mana bu yerdan biz turli ijtimoiy tarmoqlarga to'g'rilashimiz mumkin ushbuni va bu yerdan yana fon qo'yishimiz mumkin. Agar kichikroq formatdagi videolar bo'lsa, mana shu fon orqali siz ushbu videoni chiroyli ko'rinishga keltirishingiz ham mumkin bo'ladi. Xo'sh, bundan tashqari mana videoni tezlashtirishimiz mumkin yoki sekinlashtirishimiz mumkin. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham ko'plab funksiyalarni bajarib beradi. Xo'sh, mana следующийga o'tamiz. Mana o'tganimizdan so'ng bu yerda bizga filtrlarni chiqarib beryapti. Bu yerda juda ko'plab filtrlar bor. Xohlagan birortasini tanlashingiz mumkin. O'zingizga yoqqan birorta ko'rinishni mana shu filtr orqali siz keyin ushbu programmada taxlangan videolarni ham o'sha saqlanib qilib olishingiz mumkin. Bu yerda yana qo'shimcha muzika qo'shishimiz mumkin. Ushbu videomizga musiqa o'zimiz tanlab qo'yishimiz mumkin va ushbu yerda programmani o'zida tayyor muzikalarni ham o'rnatishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, endi sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ikkinchi qismini, ya'ni zaps qismini ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda siz videoga olishni o'zidayoq har xil filtrlar bilan ushbu programmani ishlatishingiz mumkin. Juda ham mana ko'ryapsiz, eski kameralarga o'xshagan variantlari ham bor. Juda ham qiziqarli, juda ham kerakli programmalardan biri deb o'ylayman. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi.